Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bugungi ikki xonalik xonadonga sotiladi bu xonadonimiz. 60 metr kvadrat. Marhamat, ichkariga kiramiz. Ichkariga kiramiz. Eshikni yopib qo'yamiz. Xo'p, ikki xona ikki xonalik xonadon birinchi etajda joylashgan 60 metr kvadrat. Tezda sotiladi. 52 ming dollar so'ralyapti. Ko'ramiz. Arzidimi 52 ming dollarga? Sotilyapti uyimiz. Assalomu alaykum. Bu ikki xonalik 60 metr kvadrat. Narxi 52 ming. 52? Hmm. Oshxonasi kattami? Yo, kichkina oshxona, studiya bo'lgan. Nimani ichidami xonani yo atlinami? Mana xonani ichida, zal ichida bo'lyapti. Ha, o'sha xuddi shuni sizlarga bir xil ma'lumotcha. Shunday ham. Bunda shuni. Bizga 3 xona. Bu ikki xona qilinganda endi 60 kvadrat ekan. Ko'rasiz, hozir 5 kun kutib tursangiz ko'rasiz. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Demak, zalimizda konditsioner bor, devorlar obo'y qilingan, patologlar MDF bilan ishlov berilgan, lyustrasi bor. Oyoq taglari laminatda, menimcha radiatorlar qo'yilgan, dvox kontrni kotel isitish tizimi. Mana shunday radiatorlar bor. Bu xonamizda 2 ta deraza joylashgan. Birinchisi mana oshxonamiz, mana shu joyda bo'ladi. Studiyaga yaqin bo'lyapti uyimiz. Oshxona mebellari, fartuklari bor, gaz plita vetchkalari bor, xolodilnik uchun joy maxsus. Ketdik, spalniga o'tamiz. Buni alohida razdelni qilsa ham bo'lar edi, endi bilmadim, uygalar erinishgan shekilli, shundoq bo'lib qo'ya qoldi. Buni bemalol razdelni planirovka qilsa bo'ladi. Spalniyada 2 spalni kravat bor, deraza domni oldi tomoniga qaragan, hamma derazamiz domni oldi tomoniga qaragan bo'ladi va patologlar mana shunday ko'rinishda. Mana bu joyda joy qoldirilgan, bilmadim buni. Garderob qilmoqchi bo'lishgan yoki dushava qilmoqchi bo'lishgan menimcha. Buni o'rtachasiz ham bo'ladi, kimga qanday bo'lsa. Mana shu uyimizga 52 ming dollarga so'ralyapti. Sanuzelimiz xop ketib turdi, ko'rsatib boring shuni. Sanuzellar polnosida kafelda. Suv, gaz, svet 24 soat bor. Suv uchun ariston ham qo'yilgan. Domimiz Samarqand shahar vokzal hududida joylashgan, yo'ldan bitta dom ichkarida bo'ladi. Shundoqqina Savdat yonida parkka ketadigan ko'chada bo'ladi. Birinchi etaj 60 metr kvadrat, kadastr hujjatlari bor, nomingizga o'tadi, VKUP, ipoteka, rasrushkaga to'g'ri kelmaydi, faqat naqd pulga. 52 ming savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Rahmat.